Aha, bo'pti, mayli. Agar kunning ko'p qismini ishlash bilan o'tkazsangiz, qulay kreslo nafaqat istak, balki zaruriyatga aylanar. Mercurial bu sizning qulayligingiz uchun puxta ishlab chiqilgan model. Birinchi navbatda chuqurlikni sozlash mumkin bo'lgan slayder mexanizmi bilan jihozlangan o'rindiq haqida aytish kerak. Bu o'rindiq sizning tana tuzilishingizga mos ravishda sozlanadi va kerakli burchakda mustahkamlanadi. O'rindiq formali ko'pikdan tayyorlangan bo'lib, uzoq vaqt shaklini saqlab turadi va qulaylikni ta'minlaydi. Bel tayanchi ham 2D bosh tayanchi kabi sozlanadi. Bu esa tanangizga eng qulay holatga moslanishiga imkonini beradi. Akril to'rdan tayyorlangan suyanchig'i alohida e'tiborga loyiq. U nafaqat havoni a'lo darajada shamollatadi, balki interyerda ham zamonaviy ko'rinadi. Har bir detal bo'yin va beldagi zo'riqishni kamaytirish uchun yaratilgan. Kresloning balandligini sozlash uchun 4-sinf gaz lifti foydalanilgan. Poliuretan g'ildiraklar har qanday yuzada silliq va izsiz harakatlanadi. Mercurial kreslosi mustahkam bo'lib, 120 kilogrammgacha yukni ko'tarishi mumkin. Kresloni qulayligini o'zingiz baholang va hoziroq saytimizdan buyurtma bering.